Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimiz obunachilari, Intime jamoasidan ajoyib yangilik. Ustozimiz Saidmurod Davlatovni o'zbek tilidagi treninglar tayyor bo'ldi va sotuvga chiqdi. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bu treninglar muammoni imkoniyatga aylantirish, boy va kambag'al odamlarni fikrlash strategiyasi va tarmoqli marketingda pul treninglari. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol kommentariyada, opisaniyada nomer qoldiramiz. Biz bilan bog'lanib, to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Intime jamoasidan yaxshi yangiliklarni kutib qolinglar. Biz bilan birga qoling.